Leximizning davomı hurmatli vatandosh, bugungi sizlarga 2021-yil 12-oyning 2-kuni. Shundaq, biz kommunistik davlat hukmronligi ostida qanday yashaganligimizni, yashashning qanday bo'ladiganligini hargiz unutib qolmadik, dedi Litvaning vakili. Endiki mavzumunda vatandaş, Jungo ve Rusya şüligeylerini iqtib o'tdi. Tayvan bilan Ukrainani taqdiri endişe paydo qildi. Mavzuli xabar Tayvan bilan Ukrainaning taqdiri endişe paydo qildi. Mavzuli xabar 12-oyning 2-kun Vanbi torbiti e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlandi. İngilizce neşir kılındıgan Koreya gazeti Şvetsiyanın sabık veziri ve sabık tashqi ishlar veziri Karel Breldet maqolasida mundaq ko'rsatdi deb ko'rsatdi. Bepoyon Yevroosiyo urushxo'rlar paydo qilgan vaziyatdan qo'rishovida qoldi. G'arb sabti Rossiya Federatsiyasi Ukraina chegarasiga ko'plagan harbiy qismlarni to'pladi. Sharq sabti Jungo Kompartiyasining Tayvanga qaratgan harakatlari odamni andishiga solishga boshladi. Amerika bilim xazinasi keng ko'lamli xabar qilgan harbiy manevrlar va tadqiqot natijasi shunday bo'ldiki, agar Jungo Kompartiyasi bu orolga davomli hujum qiladigan bo'lsa, Amerikaning go'yo ishonchli bir tanlashi yo'q. Yani Amerika nima qilarini bilmayapti demakchi. Bundaq ahvolda ig'vogarchilik qilg'ichining strategik maqsadi texmi aniq bo'ladi. Xi Jinping doiralari Jungo Kompartiyasi vatanni birlik keltirdi deb chaqiriq qilib o'tdi. Ikkinchi dunyo urushidan keyin Jungo Kompartiyasi ichki urushda Jungo quruqligiga ega bo'lgan edi. Gomindan hükümeti Tayvan'ın mavzu takım arallara geçip geldi. Ukrayna'nın ahvali Tayvan'a tüptün okşamaydı. Çünkü Rusya Federasyası Ukrayna'nın müstakil devlet ekanlik resmi e'tirof qilgan. Lekin bu yil yozda Prezident Vladimir Putin uzun bir parça maqola e'lon qilib, bu maqola kishilarning diqqatini qo'zg'agan. Maqolada mundaq hisoblagan: Ukraina, Belarusya va Rossiya tarixda bir bo'lib kelgan. O hozir yana mundaq dedi: Ukraina, Belarusyaning egilik huquqi faqat Kreml sariyining oxirgi huquqi ostida Rossiya bilan birdek ishga oshirildi. Demak, hozir Prezident Vladimir Putin Ukraina, Belarusya, Rossiya uchun birlikka keltiramiz degan maqolani yozib e'lon qilib qo'yibdi vatandosh. Birlik keltirish plani o'xshash ishga oshirildi. Prezident Vladimir Putinning strategik g'arzi intayin aniq. Ya'ni Ukrainaning mustaqil bo'lishiga yo'l qo'yg'ili bo'lmaydi. Xuddi Jungo Kompartiyasi Tayvan'da qurolliq birlik keltirish plani o'xshash. Rusya Federatsiyasi har qanday chet el aralashishdan burun Ukrainaga tajovuz qilish, Ukraina chegaralariga muntazam armiya avatdi. Prezident Vladimir Putin ikkinchi bir xil tajovuzchilik urushi qo'zg'ashga tayyorlanib bo'ldi. Jungo Kompartiyasi Tayvanga Rusya Federatsiyasi Ukrainaga tajovuz qilib kirdigan bo'lsa, Yaponiya, Hindistonga o'xshash davlatlar zo'r ko'lamda harbiy askariy kuchlarni to'llab, harbiy to'qinishning yuz berish xatari o'rlamoqda. Yevropaning keskin bir qiyofatda mudofaani kuchaytirish siyosatini belgiladi. Jang dumboqlarining sadosi barg'ansiri aniq bo'lmoqda. Diplomatik berish-kelishlar bilan urushdan saqlanish ehtiyoji hozir dunyoda birdan-bir ehtiyoj bo'lib qoldi.